Ranch.uz va Ranch.uz'ni ukasi. Assalomu alaykum. Короче, obunachilar, bugungi videoda men ukamni qiynaymiz. Ya'ni challenge berib, o'yin o'ynatishga xalaq beramiz. Unga challenge unaqasi nima edi, shartlari nima, qanaqa qilish kerak? U hech nimasiz mo'yinga tushadi мир ga va 2 kun yashab berishi kerak yoki Ender Dragonni borib o'ldirib kelishi kerak. 2 kun yashab bersa bo'ldi, u yutadi. Videoni tushunib olasizlar hammasini. Like bosib obuna bo'lsanglar, bunda videoni boshladik, do'stlar. Obunachilar, man har bir daqiqada man bunga narsa ko'rsataman. Yomon yaxshi. U, короче, o'rganib olasizlar video davomida. Выживание ni boshlash. Hali 1 minut bo'lmadi. Выживание ni boshlash. Bola, mani sekundam bor, qarab o'ynayman. Ha, u unaqa sotuvchi, unga qarama. Sotuvchimi? Ha, bolalar, bu videoda ikkita mod qo'shilgan. Ikkita mod qo'shilgan. Voy voy. Ya, shunaqa bo'ldi, sotsan, unaqa qoring to'g'ridir tezroq narsalar qilib. Obunachilar, sizlarga shunaqa modlar kerak bo'lsa, kommentariyada plyus qilsanglar, man tashlab yuboraman. Telegram kanalimni o'tsanglar bo'ladi. Короче, obunachilar, bu ikkita mod qo'shilgan bunga. Video davomida ko'ra olasiz qaysi modlarligini. 1 minut, yana 30 sekunddan keyin senga yaxshi yoki yomon narsalarni qilib beramiz. Okey. 30 soniyadan keyin. Ровно. San tezroq выживание ni qil. Biza bolalar tanlab turamiz. Mana ko'rayotganingizdek ikkita eshik, to'g'rimi? Shuni qilamiz. Hozir yaxshi yomon. Birinchi bo'lib yomonni boshlaymiz, keyin yaxshisini boshlaymiz. Bola ko'rib qolmaydimi desanglar, biz uzoqdan o'ynaymiz. Endi ovoz eshitayotgan bo'lishi mumkin, endi baribir sal uzoqroq. Audio. Sen Manga ham boryapti ovozi. Короче, bola, mana tayyor. Hozir bo'ldi, anaqa vaqt boshlanibdi. Mana to'xta, kelmay tursan yonimga. Sen ko'rmay tur. Okey. Ko'rsang ham mayli, qaysiga solganimni. Bunga buni solamiz. Endi bu yonimga kel, yonimga kel. Okey. Hozir. Qara. Bitta yonimga olsam, qara. Bitta sandiq ichida, kelmay yo'q, kirmay tur, kirmay tur. Bitta sandiq ichida zombilar bor. Sahro zombilari. Sahro zombilaridan 10 ta senga qarshi tushadi. Ay, keyin yana bitta anaqada savatni ichida sehrgarlar bor. Ana villagerli sehrgarlar. Undan senga 5 ta tushadi. Sen bittasini tanla. Ko'k yoki qizil, qaysi biri? Ko'k tanladim. Qaysi? Bo'ldi, ol o'shani. Menga ber, ber menga. Spashini ber. Bo'ldi. Bo'ldi, oldik, bo'ldi. Va bu yerda har doimgidek zombi bor, buni olib qo'yamiz chekkaga. Endi senga yordam beramiz. Bittasida qilich, bittasida nayza bo'ladi. Tushundingmi? Sen qaramay tur. Qo'yib oling. Bo'ldi, orqaga qarab turibdi. Senga bo'ldi, tanla. Qizilmi, ko'kmi? Ko'k. Ko'k. Ko'kda qilich turibdi. Menimcha, baribir qilich yaxshiroq, chunki sal o'rganish uchun. Ko'k sal qiyinroq baribir. Tayyormisan? Sen uzoqroqqa tura olgan maslahatim, men 5 sanaganimda sen uzoqroqqa tura olishni maslahat beraman. 1, 2, 3, 4, 5 ketdi. 1, 2, 3 bo'ldi. Mana shu 5 ta qarshi urushishing kerak. Bular qanaqa jang qobiliyati borligini bilasan-a? Yerdan tumsoq. Har xil, har xil. Ha, yerdan tumsoq chiqara olishadi. Day, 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 day. Senga ishonaman. Nimagadir Asadga sehr o'tmayapti. Sehrlari bilan blok. Ye, bir-biriga o'tib ketyapti. Blok ekan, shunday ishon. Oh, Asadga advantage berishdi, ya'ni qaytariladigan. Yana bir marta. Asad yana ikkita qoldi. Ikkita qoldi. Ikkita qoldi, ikkita qoldi. Bir-birini o'ldira olsin. Yo, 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 yo. Ikkita qolibdi. Uchta, uchta. Da, Asad вообще zo'r imkoniyatlari bo'lyapti. U bitta qoldi, bitta qoldi. Uh, imkoniyating zo'r sani, bo'l. O'ldir. O'ldir. Bo'ldi, мужик. Sani endi qo'lingda qaytaradiganlar bor, to'g'rimi? Bitta qo'lingga o'shani olishing maslahat beraman, endi qorong'i boshlandi. Uxlashing umuman mumkin emas. Tushundingmi? Uxlamang. Ha. 5:17 bo'ldi. 1 6:17 da yana challenge beriladi. Borsan. Necha pul mayli. Ha? Necha pul olsam? Mumkin, mumkinchi. Va o'zing minusda lekin. Mayli. Oxirida tamam. Uy. Yomon Короче, narsa chiqib qolishi mumkin. Ha, uyingga qo'yib yuborishing mumkin. A, qo'rqma, sen qilaver. Lekin senga sehr o'tmadi ana u narsalarni, blogerlarni, ya'ni yomon blogerlarni aytayinchi. Uzr, nomini adashtirib yubordim. Senga maslahatim tez-tez qo'y, doningga zombilar kelishi mumkin. Obunachilar, bu hamma modli Telegram kanalimda bo'ladi. Telegram kanalim bu yerda yoki chatda bo'ladi. 6 atiga sanda 5 sekund qoldi. Qurol chiqam. Yo'q, ana yomon ishlay boshlanish bo'ldi. Endi senga ko'k ichida qara. Ikkita anaqa bor senga. Yaxshi yomon. Voy. Mana shuni o'ldirib ol, shuni o'ldirib ol, keyin aytaman. Qiliching bor, o'ldirsang bo'ladi, qiliching olib qo'yilmaydi. Sen imkoniyatlaring rosa ko'p, chunki qo'lingni qaytaradigan bor. Hali o'ylamaysan uncha-munchaga. Короче, senga aytadigan narsalarim. Senga aytadigan narsalarim. 5 joningni olaman. Yoki senga bitta oltin olma beraman. Bitta yomon, bitta yaxshi. 5 ta jon beraman. 5 ta joningni olaman, 5 ta uraman. Короче, seni 5 marta uraman. Qilich bilan. Qilich bilan ursam ketib qoladi, qo'l bilan 5 marta uraman. Ikkinchisida bo'lsa 5, senga bitta olma beraman. Oltin. Bitta olma. Bitta oltin olma. Hozir men qo'yib yuboray. Bo'ldi. Tanla. Qizilinimi yoki ko'kini tanlaysanmi? Bu safar ko'kini bo'la qolsin. Ko'kinimi? Молодец, zo'r tanladi. Oh my God! Wow! Obunachilar, sizlar tushuna olmaydigan bo'lishi mumkin, chunki men buni hozir tushuntirganimcha gapirish ovozim eshitib qolishi mumkin. Shuning uchun sizlarga obunachilar, men montajda ko'rsatib yuboraman. Uymamin. Qara, sen unga qarab tur. Senga necha beraman dedim, bittami? Ma. Ikkita beraman. Ha, ikkita beraman dedim. Uzr. Bo'ldi, men ol, ikkita. Ikkita oltin olma. С одной головы Действуй, вся действуй. седина, весь пух и прах, все с одного. Ha, uyini qurishni boshla. Okey, lekin bizga narsa kerak. Joning to'ldirishingni maslahat beraman. Sen baribir bitta qaytaradigan, hali qaytaradigan narsalarni ko'p adashmasam, chunki avval 5 ta o'ldiring, 5 talasini ham chiqqan. Men seni ko'rishda davom etaman. Bittasini shu olgan, ikkitasini shu olgan. 820 bo'ldi, 920 da yana senga Creeper asam. 920 da yana senga challenge beriladi. Senga maslahatim, bular atrofda yurma, o'zing uchun yaxshiroq joy topib, tepalarga chiqib. Tepaga Yo'q. chiqsam o'zi bilib bo'lmaydi endi. Ha, mayli, o'zing bilasan. Ha, bir oxirida boss bor senga. Modmi bir narsa bo'lsa kerak. Katta zombilar, gigant zombilar bor. Yo'q, to'g'risini aytaman, unaqa qo'shmayman, anchalar qiyin bo'lib ketmasin deb. O'zi Vardini o'zi aytadi. Narigi joylarga qochib o'ynash kerak. Manimcha vaqt hali ancha bor. Manimcha hali berib bo'lmaydi. Ertalab kelishgan. Shuning uchun qochib borib. Olsa ancha lava turibdi как раз, anavi, ancha borsang bo'ladi. Lavaga borgan bilan lava вообще ko'pdan. Bo'pti, ertalab demoqchiman-da, Ender yoniga borishga harakat qilsang bo'ladi demoqchiman. Va bir tezroq qutulasan. 2 kun yashab yursang ham bo'ldi, mayli. Endi просто endi kayf qilib borib kelasan, aylanib ketasan. Mahallangga qaytib ketasan. Lekin qorli joylarda rasman anaqa skeletlar ko'p bo'ladi. Shuning uchun aytyapman senga, lava tarafda o'ynagin deb. Lava tarafda anaqa bor ekanda. Yo, lava tarafdan anavi yaratgan deyapman. Boshqa portalga boradigan yo'l. Portaldan Hech kun bemalol yashayman. Mayli, o'zing bilasan. Unaqa destvani gapirishingga. U vaqt o'tib ketdi. Yaxshi yomon narsa bor. San ularni boshlab tur, urushtir. Qara, yaxshila, temir odam bilan qorbobo yaraladi. Ani bolta ko'targan bilan arbalet ko'targan plagerlar paydo bo'ladi. Tushundingmi? Ikkalasidan bittasi, ani to'rttadan ikkita paydo bo'ladi. Hozir senga. Qaramay tur orqaga, xohlasang oldinga qarab o'yna. Birinchi bo'lib yaxshilardan boshlaymiz. Yaxshilar senga yordam beradi. Ol, kel bu yoqqa. Kel. Qaysi bilan? Ha, tanla qaysi? Qizilmi, ko'kmi? Qaysini tanlasam ekan? Ko'ki. Ko'k. Qarab nima ekan? Qorbobo. Qorbobo demak qiyin bo'ladi ancha. Qorboboni qo'yib o'ynashing mumkin, istaganingcha. Без limit. Lekin ani play Qo'yib ha, boltali player bilan keyin arbaletli player 5 tadan qo'yiladi. Ikkalasidan 5 ta. Bu tarafga temir odam. Ha. Yo'q, lekin sen temir odam qo'ya olmaysan, chunki yutqazding. Bo'l, tanla. Ko'kmi, qizilmi? Qizil. Voh, omading keldi, boltalik. Oh my God! Wow! Boltali Bo'ldi. senga sal osonroq. Ber endi anaqani, o'sha specialni ber. Mana unisini, o'sha boltani. Xohlasang birinchi qorbobolaringni qo'yib ol. Qorbobolaring bor, baribir bir tiyin foyda bermaydi. Qara. Endi baribir ham mayli. Istagancha qo'ysang bo'ladi, 5 limit. Qo'ydim mana shuncha. Qo'y, yetadimi? 1, Endi bular 2, yordam bersa 3, bo'ldi. Nariroqdan 4. qolib ketdi. 5 ta. Talpa bor urushinglar. Oxirida 5 ta. o'zim ushlayman. Shu xato qilasan, наоборот to'lish Uy, kerak. namcha tez yuradimda. Ancha ancha. O, suv, o, zo'r, zo'r, zo'r. This is the end. Nima bo'ldi? Sen advantage olmaganmiding? Ana u qaytaradiganni. Advantage qo'ydim o'zimga. Chap qo'lingga qo'ya olamading? Hmm. Fucking deadbeat that should never say more life. Meet the Grams. Video sal tez tugab qoldi, do'stlar. Nimagadir yutqazib qo'yasiz. Friendly, videomiz shu bilan tugadi. Asos xatolik qo'ydi. Qorbob agar temir odamlarni tanlaganda, menimcha yutib ketardi. Balki keyingi videoda ikkinchi qism bo'ladi buni. Ikkinchi qismi bo'ladi albatta. Hammaga xayr. Omon.